Innovatsion rivojlanish hamda sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan joriy yilning 18-may kuni ilmiy faoliyatiga oid davlat dasturlari doirasida bajarilgan yakunlangan loyihalarning muhim ilmiy natijalari hamda yangi ilmiy ishlanmalarga bag'ishlangan seminar trening o'z ko'rgazma ishini boshladi. Ko'rgazmada tibbiyot sohasidagi olim va tadqiqotchilar, yangi ishlanmalar joriy etishdan manfaatdor bo'lgan tarmoqlar vakillari ishtirok etdi. Sohiba Akromova reportaji shu haqda. COVID-19 infeksiyasi pandemiya 2 yil davomida butun jahon sog'liqni saqlash tizimi shuningdek nafaqat dunyo balki O'zbekistonning bu tizimdagi yutuq va kamchiliklarni ham yuzaga chiqardi. Har bir davlatda koronavirusga qarshi vaksinalar, dori preparatlari, kerakli tibbiy uskunalarni ishlab chiqarishga ehtiyoj tug'ildi. Xususan o'zbekistonlik olimlar tomonidan infeksiyaga qarshi bir necha vaksinalar yaratildi. Bugun ko'rgazmada namoyish etilayotgan sutli vaksina ham shu jumladan. Bu loyiha 2021 yilda Qoraqalpog'iston Республикасыда 31-та германский, австрийский породы sigirlarida o'tkazildi. Malozova deyilgan sutida katta miqdorda antitelalar hosil bo'ldi. Buni biz tasdiqlab berdik. Immunoglobulin G miqdori katta bo'lganida odam sut mahsulotini ichgandan so'ng o'zida passiv immunizatsiyani oshirib borishi mumkin. Ko'rgazmada shuningdek yaqindagina o'zbek va xitoy olimlari hamkorligida yaratilgan va taqdimoti o'tkazilgan dori preparatlari ham namoyish etilmoqda. Preparat 2020 yil Xitoyning Shanghai Materia Medica korxonasi instituti hamda Shinjon fizika kimyo instituti hamda China Universal Medicine Technical Park olimlari tomonidan birgalikda yaratilgan preparat bo'lib, koronavirus SARS-CoV-2 ga kuchli ta'sir qilish xususiyatiga ega ekanligi aniqlangan. Shundan keyin hozirgacha bo'lgan vaqtgacha klinik tadqiqotlarni 8 ta klinik tadqiqotda o'tkazildi. Buni afzalliklari tabletka, ya'ni ambulator sharoitida qabul qilib davolanish mumkin uydan chiqmagan holda. Ma'lumotlarga ko'ra, yurtimizda 2020-2022 yillar davomida COVID-19 infeksiyasiga qarshi 6 turdagi mahalliy vaksinalar yaratildi va klinik oldi sinovlariga yetkazildi. Yurtimizda sog'liqni saqlash tizimi va yangi muhim loyihalar va ishlanmalarni o'zida jamlagan ushbu tibbiyot ilm fani kunlari doirasidagi ko'rgazmalar 20 mayga qadar o'z ishini davom ettiradi. Sohiba Akromova, Zimjon Qahramonov, Abror Yo'ldoshev, Zamon informatsion tahlil dasturi uchun.